Qo'qon shahrida Xitoy kapitali ishtirokida yangi korxonalar tashkil etiladi. Qo'qon shahar hokimi Ma'rufjon Usmonov mexanika zavodi hududidagi bo'sh turgan maydonlarda yangi ishlab chiqarish korxonalarini tashkil etish istagini bildirayotgan tadbirkor bilan muzokaralar olib bordi. Muzokaralar chog'ida zavod hududidagi yer maydonlarini aniq narxini belgilash, kommunikatsiya tarmoqlari va soliq masalalari muhokama etildi. Ulug'bek Norboyev, Asadbek Usmonov, Qo'qon shahar hokimligi matbuot xizmati uchun.